Assalomu alaykum azizlar, salomatmisizlar? Florida Travel jamoasi bilan inshaalloh Vyetnamga, Nha-Changga uchib ketyapmiz. Xudo xolasa 6 kishilik jamoa bilan to'liq Nha-Changda obzorni qilib berishga, ko'rsatishga harakat qilamiz sizlarga. Oldingi videolarimizda ko'rgandek, Tailandda to'liq obzor qilishga harakat qilganmiz. Nha-Changni ham xuddi shunday obzor qilishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa qiziqarli videolar hali oldinda. Xudo xolasa parvozimiz Toshkent xalqaro aeroportidan Nha-Changga taxminan 7,5 soat uchamiz ekan. Inshaalloh kuch-quvvat bersin, duo qilib turinglar. 7,5 soatlik bosimda uchishlik oson emas. Borgandan keyin chiroyli videolar bilan sizlar bilan ulashamiz. Salomat bo'linglar. Do'stlar, mana samolyotga chiqdik. Centrum Air aviakompaniyasida uchyapmiz. Xudo xolasa Toshkent xalqaro aeroportidan yo'lga chiqdik. Inshaalloh u yog'ini Nha-Changga yetib olib davom ettiramiz videolarda. Qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Assalomu alaykum azizlar, salomatmisizlar? Xudo xolasa mana Vyetnamdagi birinchi kunimiz. Ko'chalarni aylanyapmiz. Havolari o'rtacha, beta bir 30 daraja. Namlik juda ham ko'pligini hisobiga nafas olish sal qiyinroq. Lekin umuman peshxodlarda piyodalarga yo'l berishmas ekan. Bizning gostinitsamiz dengizga yaqin bo'lganligi uchun ancha shabada. Juda ham mayin shabada esyapti. Kayfiyatlar yaxshi. Xudo xolasa bugun dengizga chiqib ketyapmiz. Dengizdan ham bitta obzor qilib beraman. Nha-Changda aholisi odatda obedda ham uxlashar ekan. Soat 12 dan 2 gacha. Tixi chas deb qo'yar ekan. Uxlashar. Ovqatlari sal nima deydi, bizni mentalitetimizga uncha to'g'ri kelmaydi, lekin turistlar endi kimga qanaqa? Halol ovqat topish ozgina muammo ekan. Lekin o'zbek, qirg'iz, qozoq oshxonalari ham bor ekan. Gostinitsamizda ertalabda nonushta, endi 4 yulduzli Bonjour degan gostinitsaga joylashdik. Dengizdan где-то bir 200 metr. Piyoda bir 3 minut, 5 minutlik yo'l. Hozir mana dengizga gostinitsamizdan chiqib ketyapmiz. Gostinitsamizning ovqatlari endi halol ovqat deb bo'lmaydi. Eplanib, tuxum, shirinliklar, mevalar esa bo'laveradi. Dengizga ham kelib qoldik. Xudo xolasa mana orqamizda dengiz. Mana bunaqa bosh kiyimlarni ham xarid qilganmiz. Quyoshdan saqlanish uchun. Dengizda ham bitta obzor qilamiz endi. Kuzatishda davom etinglar. Qiziqarlilari hali oldinda deydi-ku. Do'stlar, qumlari ham oddiy deyman, oq. Odamlar juda ham ko'p. Vimpyorlis ro'parasida ekan. Mana ro'parada. Hozir mana yaqinlashtirib ko'rsatishga harakat qilaman. O'sha mashhur Vimpyorlis. U yerda ham alohida obzor qilamiz inshaalloh. Mana bizni nima deydi, to'liq ijtimoiy tarmoqlarimiz yurgizadigan Salohiddin. Nima gap endi Salohiddin qalay? Tailanddan farqi yoqyaptimi? Ancha yoqyapti lekin. Binolar baland, uzoqdagi baland binolar yoqadi. O'zi Tailandda bunaqa katta baland binolar yo'q, ha? Bor-ku, bitta ikkita ko'rganmiz o'zdan. Endi biz borgan Phuket orolida yo'q edi, vashti.
ikkita son sanoqli bor. Atmosferasi, ko'chalari, daraxtlarni, katta daraxtlar ko'pligi. Qisqa qilib aytganda nima, kelsa bo'ladimi Vyetnamga? Bo'ladi, albatta tavsiya qilaman. Bino tepaga qaramoqchi bo'lsangiz, bosh kiyimingiz tushib ketadi. Shunaqa do'stlar. Endi hozir dengizga bitta tushib chiqamiz endi Salohiddin, nima deysiz? Do'stlar, yana bir narsa aytmoqchiman. Vyetnamda juda ham yo'ldan o'tayotib ehtiyot bo'lishinglarni tavsiya qilamiz. Sababi bu yerda svetoforlar juda ham kam. Faqat katta chorrahalarda uchratishinglar mumkin. Umuman peshxodlarga yo'l berishmaydi. Shunga imkon qadar ehtiyotkorlik talab qilar ekan. Narx-navoga kelsak juda ham arzon. Deyarli hamma narsa arzon. Tailandga qaraganda 2 baravar arzon narsalar. Mevalar deysizmi, kiyim-kechak deysizmi, xullas shopping hamma yo'q arzon. Mana hozir dengizga tushib chiqdik. Suvlari mazza. Ob-havo juda ham zo'r salqin shaboda bo'lyapti. Mana Salohiddin nima ichamiz uka? Yomon chanqaldi. Ananasdan boshlasang. Nech pul ekan? 40 ming ananasli sok, ya'ni 40 ming won. Don. Dong, won deyapman. 40 ming dong, ya'ni Vyetnamda pulni hisob-kitobini kalkulyatsiya qilish juda ham oson. Ya'ni o'zbek so'miga 2 barobar kamaytirib qo'yasiz. Ya'ni bizda dollar hozirgi holatga 1 million 300 ming bo'layotgan bo'lsa, bu yerda 2 million 600 ming. Teng 2 baravariga. Ya'ni 40 ming dong bo'lsa, bizni puli 20 ming so'mga tabiiy ananasdan sok tayyorlab berishar ekan. Bosamiz bittadan ananas. Ichib ko'ramiz endi. Xo'p, bunday ishlamasam sababi o'ng qo'lga to'g'ri kelmay qoldi. Bismillah. Gap bo'lish mumkin emas. Bitta kelib tatib ko'radigan. Bunaqasi yo'q. Tabiiysi baribir boshqacha bo'lardi. Dengizda bo'yida. Tatib ko'ramiz. Nima deyapti ananasning so'qlar? Bismillah. Paytdan foydalanib sizlarga Vyetnamga keladiganlar uchun 3 ta life hack aytmoqchiman. Ya'ni birinchisi ovqat, ya'ni halol taomlar topish juda ham qiyin. Shuning uchun juda ham ehtiyotkorlik talab qilamiz sizlardan. O'zbek oshxonalari ham juda ham ko'p ekan. Imkon qadar e'tiborliroq bo'lishinglarni tavsiya qilamiz. Ya'ni ovqat masalasida. Xo'p, ikkinchisi SIM karta. Har bir turk operatorlar, ya'ni turk xohlagan joyingizdan sotib oling, barchasini o'zini gastinichniy gidi bo'ladi. Ya'ni sizni kutib olib kuzatadigan. Shular sizga SIM karta taklif qiladi. O'rtacha 10 dollardan 15 dollargacha bir oyga kuniga 12 gigabaytdan beradigan tarifi bor ekan. Bu degani VIP degani 12 gigabayt bir kunda ishlatib olmaysiz. Tashqaridan shu SIM kartani xarid qiladigan bo'lsangiz, sizga 5 dollarga aylanadi. O'rtacha 5 dollar ham emasda 110 dongga oldik. Bizni pulga 55 ming so'm. Bu bir oyga kuniga 12 gigabayt beradigan tarif. Xo'p, uchinchisi, dengizga chiqqanda havo shunaqa salqin bo'lgan taqdirda ham quyosh bir olib qolish ehtimoli katta. Sababi bulutlar to'sib qolgani bilan quyoshda kuyib ketish ehtimoli bor. Shuning uchun dengizga chiqqanda, sohil bo'yiga chiqqanda quyoshdan saqlanadigan kremlarni albatta olinglar o'zingizlar bilan. Xudo xolasa ko'chalarini, hali bozorlarini, diqqatga sazovor joylarni ham albatta ko'rsatishga harakat qilamiz. O'zi kelganimizga ko'p bo'lmadi. Shuning uchun faqat o'zi gastitsamiz atrofi, faqat plyajga chiqishga vaqtimiz bo'ldi. Imkon qadar juda ham ko'p narsalarni sizlarga ko'rsatib, aytib berishga harakat qilamiz. Kuzatishda davom etinglar. Ko'chalarni mana
kesib o'tayotganda yo'l berishadi, berishmaydi. Olyaptilar, yo'l bermayaptilar. Zo'rg'a o'tib oldik ana hozir. Nomerini saqlab qo'yasiz. Marixuana yo'q, kam. Haligi ochiqchasiga mumkin emas ekan, to'g'ri bor, haligi yashirib tekin-tekinlarda sotishar ekan, lekin nima deydi, ochiqchasiga do'konlarda yo'q. Ismlarga e'tibor beringlar-da. Eng asosiysi aytaymi nima? Juda ham yog'ingarchilik ko'p bo'ladi-da. Biror marta svet o'chmaydi lekin. Do'stlar, Namangan Bana Hills tog'iga ko'tarib ketyapmiz. O'sha mashhur xo'l biletlarni sotib oldik. Taqriban bizni pulga $40 atrofida 950 ming won ekan. Avtobusdan tushdik. Hop, bizning tiketlarimiz bor. Teskari shovotdan. Katta joy. Lekin Nyachangdan ko'ra 2 baravar qimmat joy ekan. Shuning uchun Dananga turlar ham qimmat sotiladi shekilli. Endi tushunib yetyapmiz. Atmosfera yoqyapti. Hamma telefonga syomka qilyapti mana turistlarimiz ham. Da. Kanatga mana uzoqdan ko'rinyapti. Mana shapkalar sotuvda, Vietnamskiy. Tak 550 ming won, ya'ni biz pulga 275 ming so'm. Bu yerda o'ta qimmat ekan. Men bo'yalmaganini Nyachangdan oldim 15 ming so'm, 30 mingga. Kirish uje Yaponiyani berar ekan. Ciao. Qizlar gruppamiz. Akalar, qalay taassurotlar? Yaxshi, zo'r. Qalay? Anaqadan nima deydi? Nyachangdan 2 metr ha, uzunlikdagi kanatga kanatga ko'tarilamiz, xudo xolasa. Kanatga yetib olguncha ham уже ancha yurib qo'ydik. Tabiatni qarang, go'zalligini. Wow. Aytishgan edi o'zi bir kunda tepadagi joylarni aylanib tugata olmaysan. Bu yerda mana yana suvenirlar olish mumkin ekan ichkarida. Gullar alohida bitta mavzu. Hozir mana kanatga chiqishga o'chirib turibmiz. Sheriklarimiz. Tiketlarimiz bor. Mana navbat. Ja, unaqa qo'rqinchli navbat emas. Yosh bolalarda bo'yini o'lchashadi. Ya'ni 100 santimetrdan past bolalarga bepul ekan. Subhanalloh. Where you from? Uzbekistan. Kanatkasi ikkisidan 10 kishigacha chiqsa bo'lar ekan. Bizlar mana chiqib oldik. Hamma telefonda. Shuhrat aka, Hojakbar, Anvar aka, Salohiddin, hamma sog' salomat. Bo'lmadi, tezlik. Tayyor o'tiringlar. Bizga qo'yaveramiz. O, gazini bosar ekan hozir. O'tib olmaysan? Hozir tezroq ketar ekan, o'tiramiz. O, subhanalloh. Mana endi Chattag'ini yana bor. Qachon tushamiz buni?
Bezit akacha yuragdan berib qo'ydi. Yuragdan berib qo'ydilar, bezada ko'z yuragini berib qo'ygan. Voy chata monqaraylar. Orqa taraf. Ana bo'lsa, bu yimni berib taraf ketib qolyapti o'tiringlar. Abdulla o'tirib oling. O'ta go'zal manzara. Lo'masida bor bir tarafga olish ko'ryapti. YouTube'ga obzor qilyapmiz. Tilaylaringlar bormi? Qo'rqmayapmiz biz, hamma yo'q yaxshi. Tilagimiz shu eson. Bu faqat bir taraf ketib qolgan kilometr tugatib qaytib olyapti. Buni millionlab odam ko'radimi? Xudo xohlasa. Lekin qo'rqmayapmiz. Lekin qo'rqmayapmiz. Xo'p, Qo'rqish yo'q. eng uzun nima deydi kanatka? Uzunligi 5 kilometr. Bu Rostov shtag'ami? 5042 metr uylar yomon, chataga joyga. 5 kilometrlik kanatkada ketyapmiz. Bizlar bulutlarga yaqinlashyapmiz. Manzara nima deyapti? Golden Bridge. Tez qo'yingda. Chiqyapti orqadan. Manzarani qaranglar. Bulutlarga yaqinlashyapmiz. Ta'riflashga, tasvirlashga so'z ojizda. Golden Bridge'ga yaqinlashib qoldik. Ko'rinishni boshladi bulutlarning ichidan. Do'stlar, mana kanatkadan tushib oldik. Xo'p, taassurotlar bomba. Xudo xolasa endi bu yog'iga yana ham qaynoq emotsiyalar kutyapmiz. Birinchi marta-yu. O'zi mana derazalardan ham ko'rinyapti. Odamlar qaynayapti, suvenirlar ko'p. Mana mashhur bo'ldi. Suveniri bor ekan. Bu yerda mana hamma davlatlarda, yaqin davlatlarda bayrog'i bor ekan. Afsus qilyapmiz O'zbekistonni bayrog'ini olib kelmaganligimizga. Subhanalloh. Bulut. Даже nari tomon ko'rinmayapti bulutlar ko'pligidan. Xo'p, odam juda ham ko'p. Bu yoqda mana kanatkalar ko'tarilyapti. Yo'q, mana pastlayapti. Mana bizni turistlar. Qani, Zolotaya ruka yoqdimi? Havasi zo'r ekan. Havasi zo'r ekan. Havasi bomba ekan. Muzikachi muzika. Muzika nima deyapti? Archalarni qarang, archalar. Hozir maytda tushamiz. Bitta bulut ichida yuribmiz-da, subhanalloh, qaranglar. Pastlik ko'rinmayapti umuman. Bulut ichi. Hozir bolajonlarimiz kelsa rasmga tushamiz mana shu yerda общий. Odam juda ham ko'p. Juda ham bir chiroyli, yoqimli musiqa yangrayapti. Baland qilib qo'yishgan. Hamma rasmga tushish bilan ovora. Hamma o'zi bilan o'zi ovora deydi-ku. Mana bu yoq mana. Bulut. Bu yoqda mana turistlarimiz. Bu yoqda mana Hoji Akbar. Ha, Hoji Akbar. Aka, havo zo'r ekan, yaxshi. Yashab borish kerak mana shu yerlarda. Mazami? Katta yuqilib. Yaxshi zo'r. Havosiga masafa bor. Bu yoqda yana bitta bolamiz kelyapti. Bu yoq ham o'zi bilan o'zi. Alohida lokatsiya rasmga tushish uchun bunaqa joylari bor ekan. Bezit aka. Alohidan bizni turistlar. Mana rasmga tushyapti. Qo'g'ay bulut ichida yuribmiz. Qasr yo'q, Jumani. Bukingan Belis.
Mana ana qasr. yaqinlashyapmiz. Mana ekan shu qasri. Mana Qaysi qasr bu? Bukungan pes. Bukungan. Bukaman degan bukungan qasr. Azizlar, mana attraksionli zal. Attraksionlar juda ham ko'p ekan. Xohlaganingiz hammasi bepul. Qatnov bileti to'lab olganmiz. Mana bizning turistlarimiz mana ketma-ket tushyapti. Eng adrenalini zo'ri bor ekan pastda, shunga qarab tushib ketyapmiz. Vau, bu ham bo'lakli bo'lsa kerak. Eng ajoyibi mana bularda hammasida bolalarni bo'yini o'lchar ekan. 110 santimetrgacha mumkin emas. Hozir biz chiqayotgan mana poyezdga 110 dan baland mumkin ekan. Alohida tiket oldik. Bunaqasiga 70 ming won ekan. Mana bunaqa. Hayajonlanamiz. Judayam katta joy xullas. Katta kilometrni bosib o'tishimiz kerak. Mana bu mana poyezdlar ekan. Men poyezdda ololmasam kerak. Bilmadim. Xullas bu joyda hozir men kartasini ko'rsataman. Bezdagi mashina yay berasizmi? İjtimoiy tarmoqda YouTube kanalidagilarga bitta ko'rsatib yuboraylik. Bu joyda bir kunda aylanib bo'lmas ekan azizlar. Biz qayinchalik aylangan Hozir biz birinchi kirib juda ham kattaligi qo'l. Mana qarang. Mashincha joy. Subhanalloh. Buni bir kunda tugata olmaysiz. Bu Vimpirlsdan ham ancha katta ekan. katta shekilli deb Bu raqamlarni qani hammasida alohida narsalar bor. Har bittasi. Har bittasi. Bu yoqda alohida. 48 tamikin turibdi. Xullas, endi qo'limizdan kelgancha soat 5 gacha deb aytishdi. Hali noma'lum. Endi 5 ta menimcha kirish to'xtatiladi. Shuncha odam chiqarib yuborish oson emas. Mana gullarga alohida baho. Go'shtlari lekin afsuski bizga mumkin emas. Senga endi mumkin emas dedi. Mana shashliklar. Kafkasdan oldi. Shashlik. Hammasi живой gulay, subhanalloh. Bu tuman emas, bu bulut. Bulutni orasida yuribmiz mana. Nima deyapti? Endi o'zi go'zal joylarida shekilli ko'ra olmayapmiz. Yomg'ir ham sal yog'ib o'tib ketdi. Yomg'ir yog'yordi qaytishimizga mana. Yomg'irda ham ajoyib manzara. Mana she'rlarimiz. Shalabbo bo'ldi. Qalay bo'ldi endi bugungi sarguzashtlar? Zo'r lokatsiyaga ketdik, ana xursand bo'lib aylanib ketyapmiz. Jinda yengil kiyimyapmiz-da minus tomoni. Soqatib qolib ertaroq ketyapmiz. Do'stlar, Danangdagi avtovokzal. Bu yerda har xil firma, ya'ni firma bilan olinar ekan avtobuslar, firma har xil avtobus qo'yar ekan. Ya'ni VIP hamda limuzin. VIP avtobusda 20,
ikkitalik joy, ikki qator. Hozir ko'rsatamiz. Xudo xolasa VIP dan joy olyapmiz. Xo'p, har xil firma bor ekan. Mana hozir avtovokzalda tiket, ya'ni bilet sotadigan joyga kirdik. Biz kechroq qolganligimiz uchun уже ko'pi ishlamayapti. Mana hamma firma. Bu yerda barcha firmalar jamlangan ekan. Biz mana bu firmadan olyapmiz biletni. Обратный biletimiz 450 dongdan tushyapti. Ya'ni bizni pulga 225 ming so'm. Danangdan Nyachanggacha. Xo'p. Endi avtobusning ichini ham bitta alohida obzor qilamiz. Yomg'ir quyapti. Avtobus VIP zakaz qilganmiz. Mana shofyori bizga zontik olib kelyapti. Anh chị xe nào? Rồi chờ em xíu. Zontikda ketyapmiz mana. Siz qoldingizmi mana shu yerda? Men kirib ketaman. Bismillah. Assalomu. Hop. Salafonlar beryapti. Oyoq kiyimlarga. Mana avtobusimiz. Qaysi ekan biz joy aka? Aka, masha orqa mo'y 3 ta qoldi hozir. Ya, sanat bizniki. Azizlar, mana VIP avtobusiga joylashib oldik. Bitta obzor qilib beramiz dedik. Endi obzorni boshlaymiz. Nimadan boshlaymiz? Bu yoqqa qarang. YouTube LCD monitorda o'chirib yoqadigan knopka. Bu yoqda svetni o'chirib yoqadigan, mana svetni o'chirib yoqish bo'ladi. Alohida xizmat uchun chaqiriladigan knopka. Suvlari, kerakli narsalarni ilgani bu yoqda veshilkasi bor ekan. Bu yoqda ham bitta veshilkasi bor. Alohida veshilka, alohida USB port, zaryadkalar uchun bu yoqda svet. Har xil nastroykasi bor ekan. Yana bitta alohida shtorkasi ham ko'tarilib turadi. Yana alohida bu yoqda ham shtorkasi. Uxlamoq. Polish va adyal. 10 soatlik yo'l Danangdan Nyachangga qarab yuramiz. Xudo xolasa mazza qilib uxlab dam olib ketamiz. Azizlar, assalomu alaykum. Bugun yangi kun. Xudo xolasa jamoamiz bilan Imperial oroliga sayohatga chiqamiz. Iloji boricha hamma narsani yozdim, sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Tiketlarni sotib oldik. Bitta odamga 950 dollar, ya'ni bizni pulga 400 qanchadir ming so'm. Endi bu yerda zipline'dan tashqari deyapti. Ichida ovqatlari, ikki mahal ovqatlanish, qolgan hamma attraksionlar bepul ekan. Xaritani ham ko'rsatamiz mana. Buni bir kunda aylab boramiz shekilli, xudo xolasa harakat qilamiz. Do'stlar, kanapega chiqib oldik. Xudo xolasa Nyachangdan Imperial oroliga kanatli daroga to'liq anaqani ustidan o'tgan ekan. Dengizni ustidan o'tgan. Chiqqanimizga ko'p bo'lmadi. Konditsionerlar ishlayapti. Kayfiyatlar yaxshi, ob-havo ham zo'r. Xudo xolasa endi orolni ko'rsatamiz inshaalloh. Azizlar, ertaklar mamlakatiga yetib kelganmiz. Imperialda juda ham katta xaritasini o'qib tugatolmayapmiz to'g'risi. Hozir birinchi bo'lib qayerga yo'l oldik? Attraksionlardan boshlaymiz. Attraksionlar, zip line, keyin katta charxpalak, hayvonot bog'i, nima deydik?
Xullas juda ham narsa ko'p ekan. Akvanarium. Inshaalloh hammasini ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Hozir birinchi bo'lib attraksionlardan boshlaymiz. Ketdik. Muzika ham mana shu atmosferani beryapti. Musiqa ham dahshat. Kayfiyat zo'r. Haligi nima deydi? Qatnov biletini necha pulga oldik? 1 dollar atrof. Mana bu yoqda seriyalarimiz oldimizga chiqib olib ketishyapti. Xo'p, endi zooparkka qarab chiqib ketyapmiz. Mana eskalatori bor ekan, juda ham balandlikda joylashgan ekan. Endi hayvonlarni ko'ramiz endi. Tepadan ko'rinishi, hozir mana zoopark tepada joylashgan ekan. Biz ko'tarildik, tepadan past juda ham chiroyli ko'rinyapti. Eng chiroylisi mana bu yoqda mana. Do'stlar, tepaga ham chiqib olganmiz. Tepadan manzara juda ham go'zal ko'rinyapti. Hozir hayvonot bog'i tepada joylashgan ekan. Flamingo, jirafa va barcha hayvonlar. Xo'p, mana tepadan ko'rinishi past. Juda ham go'zal ko'rinyapti. Bu yoqda akvaparklar, kanatli doroga orqamizda. Bir kunga kelsangiz, ertalabdan kechgacha yursangiz ham tugatish oson emas ekan. O'zi kun isishni boshladi. Soat taxminan 10 dan o'tdi. Kun qizdiryapti. Quyoshdan himoyalanuvchi vositani nafaqat plyajda, balki shunaqa joylarga kelganda ham surtib olishni tavsiya qilamiz. Sababi teringiz kuyib ketganini bilmaysiz. Mana orqamda o'zi flamingolar. Subhanalloh. Yana bitta fotozona. Vimpero ichidagi. Gullari juda ham chiroyli ekan. Azizlar, eslatma uchun yana bir narsa aytib o'taman. Hamma Vyetnamga kelganinglarda gastinichniy gidlar bo'ladi. Taklif qiladi. Ya'ni Vimpeorlsga biletlar taklif qiladi, ekskursionniy deydi. Hech qanaqa bu yerga gid kerak emas. Sababi ularning ekskursiyasi 69 dollardan 99 dollargacha sotishadi. Bu yerga kelib bitta taksi orqali yetib kelasizlar. Taksi taxminan bitta taksi 30 ming so'm so'mga maksimum aylanadi. 30 ming so'mga kelib bu yerdan o'zinglar 35 dollar atrofiga bilet, qatnov biletni sotib olishinglar mumkin. Mana kaktuslarda anaqasiga keldik. Nima deydi? Bog'i deydimi? Sanog'iga yeta olmaysiz. Million xildan ortiq, endi million desam sal yolg'on bo'ladi. Mingdan ortiq kaktusning turlari bor ekan. Haligi kaktusga qiziqadigan do'stlaringizga bitta yuborib ko'rasizlar. Men tengi, mendan kattalar, mana kichkinasidan tortib, xullas 3 metr, 4 metrgacha kaktuslar bor ekan. Alohida mana parniylari ham bor ekan, kaktus yetishtiradigan. Lekin hozir havo juda ham isib ketdi. Salqin joy qidirib yuribmiz. Tuyalar dam olyapti ekan. Biz esa quyoshdan himoyalanadigan krem surtyapmiz. Ketay dedik. Do'stlar, kechagi Nyachangdan Danangga bo'lgan sayohatimiz haqida qisqacha gapirib bermoqchiman. Nimasini? Qancha pul sarfladik? Nyachangdan Danangga 10 soatlik yo'l. Bu tur paketda o'sha yerda Bana Hills degan tog'i bor, Golden Bridge, xullas turli xil narsalar, o'sha hammasi bitta joyda joylashgan. Shu tur paketni bizga gastinichniy gidimiz 199 dollarga taklif qildi. Biz o'ylab ko'ramiz dedikda, tashqaridagi o'sha tur sotadigan budkalar bo'ladi. Tashqaridagi budkalarni so'radik. Narxini o'rgandik. Eng arzoni 140 nechidir dollar taklif qilishdi bizga. Biz nima qildik? Biz tavakkal qildik. Kelinglar, shuni o'zimiz qilaylik dedik. Avtobusga bilet sotib oldik. Ketishimiz 370 donga tushdi. Ya'ni Nyachangdan Dananggacha yetib borishligimiz. Yetib borgandan kechki payt yo'lga chiqdik.
kechki payt soat 7 da ertalab sahargacha mana shu uxlab yotib ketadigan avtobus. Ertalab sahar yetib bordik. Yetib borganimizdan keyin bitta taksi zakaz qildik. 6 kishi edik biz, 7 kishilik taksi zakaz qildik. Bana Hills tog'iga. Ya'ni hamma o'sha turni ichida va'da qilingan narsalar bitta joyda joylashgan ekan. 700 donga yana adashib ketyapman. 700 donga zakaz qildik. O'sha 6 kishini tashab qaytarib olib kelishlikka. Borib xatnoy biletini 950 donga sotib oldik. Bu yerda to'liq aylandik. Hammasi o'sha 950 donni ichida ekan. Keyin qaytishimiz bizga 450 donga aylandi. Nima demoqchiman? Ko'chadagi tur operatorlarga ishonmanglar emas. Ulardan sotib olmanglar. Nima uchun? O'zimiz qila olamiz shuni. Общий bizga qaytishimiz 450 donga aylandi. Avtobusda VIP. Buni ham ko'rsatganman. VIP avtobuslarda borib keldik. Hammasini jamlab hisoblaganda bizga 72-75 dollarga aylandi. Ya'ni 2 baravar yutyapmiz. O'sha pulga mana shunday go'zal manzaralarni ham tomosha qilyapmiz. Maymunlar yuribdi, ko'rayotgan bo'lsa. Hop, mana. Maymunzoda. Tabiat qaranglar, go'zalligi. Hanumanzodalar mana. Karkidonda doda xo'jalari orqamizda mana bizga o'xshab issiqdan pana joyda salqinga o'tib dam olishyapti. Ha, kichkina ponichalar. Bu yoqda mana eshak ham bor ekan. Yana bir yirtqich hayvon, Osiyo qora ayig'i. Боже мой. Собака, я забыла, как называется, я знаю. А чё у него вот так вот? Navbatdagi hayvonimiz kiyik. Oila bilan dam olib yotishibdi manzaraga. Gap yo'q. Ana, o'yiniga ulgib qoldik. Dor o'yinlar ko'rib ketyapti. Maşallah. Hop, jirafalar diyoriga keldik. Zebra. Onu hayvonning nomini bilmayman. Yana bir 3-4 xil hayvonlar bitta anaqani ichida yuradi-ku. Polyaning ichida. Hammasi o'txo'r hayvonlar. Lekin jirafalar tabiati juda ham bir nozik, bir ajoyib jonivor. Beg'ubor deydimi? Beozor. Hozir ovqat ham berdik. YouTube'ga endi kontent qilyapmiz. Hozir mana bitta anaqamiz qolgan. Ovqatimiz endi beramiz endi. Do'stlar, mana haqiqiy attraksionlar tomonga yurdik. Hozir mana kichik sarguzasht deyapti. Qani, bir kichik sarguzashtni ko'raylikchi. Nima bor ekan? Bestaga nimaga o'xshayapti endi ichkari? Ha? Bu yomon ekan bu. Kichikga o'xshamayaptimi? Ana. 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 Adrenalinda yana doda xo'jasi shekilli yana bu yoq. Bu bacha qancha ekan bu? Hayajonli daqiqalar. Shunda kichikga o'xshamayapti bolalar bu. Charx falak degan kino bo'lardi yoshligimizda. Hozir charx falakga chiqib ketyapmiz. Hop, Nyachangni bitta tepadan tomosha qilamiz. Sizlarga ham ko'rsatib berishga harakat qilamiz. O'tkazib yubormanglar videoni. Hop, bizni kayutamiz kelyapti. Juda ham sekin yurar ekan. Qancha minut aylanadi bitta so'rab qo'ying opadan. Ha, bu butdan o'tkazib yuborib, keyingisiga chiqamiz ekan. 20 daqiqa aylanamiz ekan. Hop, mana chiqib oldik. Hamma ekan.
Anvar aka, Vimpearl haqida taassurotlaringiz qanday bo'ladi? Taassurotlar juda zo'r bo'lyapti. 950 ming donga kirgan bo'lsak, bu puliga 4 marta arziydi aslida. Ayniqsa attraksionlar ichidagi 3D, 4D formatdagi Hozir kirgan shoular, 5D. shoular vaqti dahshat. Zo'r. Hali tugamadi. Soat 3 bo'ldi. 4 bo'ldi. 4 bo'ldi. Soat 4 bo'ldi. Ertalab kelganmiz 8da. 8 soatdan beri aylanamiz, sal tugamadi. Tugamadi. Hali endi mana shaxtalarga yetib keldik. Salohiddinga ham bitta fikrini bilib beramiz. Nima deysiz? Men o'zi bunaqa arzish haqida gapiradigan bo'lsam, ana bitta velosipedga o'xshagan mashinasiga chiqdiki, tepada. Aslida o'zi arziydi deb o'ylayman, chunki eng katta adrenalin aslida juda ham yoqimli, attraksionlari ham, akrobatika ham, boshqasi ham. Alohida o'zi attraksionlardan tashqari manzara uchun ham to'lasiz arziydi. Tepada tomosha qilgan. Ana do'stlar, xullas Vyetnamga kelish hozirda unaqa qimmat emas. 400-500 dollar atrofiga bir hafta 10 kunlik tur sotib olsangiz bo'ladi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Aloqadamiz. Sheriklarimiz ham bor edi. Sheriklarimiz hozir akvaparkda ozgina isib ketdik, ichiga cho'milamiz dedi. Alohida plyajlari ham bor ekan. Buni ham imkoniyat bo'lsa, ulgursak ko'rsatib beramiz inshaalloh. Barcha narsani yakuni bo'lganidek, bizni ham Vyetnamga bo'lgan safarimiz yakuniga yetdi. 10 kunlik sayohat juda ham bir priключениyalarga to'la, nima deydi, har xil sarguzashtlar bilan o'tdi. Juda ham xursandmiz, mazza qilib dam oldik. Video davomida videoda qo'yib boramiz hammasini inshaalloh. Xo'p, yana nima aytmoqchiman? Keyingi davlatimiz qaysi davlat bo'lishini xohlaysizlar? Fikringlarda, izohlarda qoldiringlar. Qo'llab-quvvatlaganlar uchun alohida tashakkur. Rahmat kattakon.